Xalqimiz shom va undan keyin qilinadigan ishlarni xosiyatsiz sanashgan. Ayniqsa, bemahalda yurish ortidan ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lishi taxmin qilingan. Jinoyat va boshqa ko'ngilsiz holatlarning tahlili ham shunday ekanligini tasdiqlaydi. Bugun ham ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan olib borilayotgan tungi reydlarda duch kelinayotgan holatlar haqida so'z boradi. Bugungi dasturimizda odam yo'q, kalit yo'q, kalyan yo'q deyilgan klubda hammasi borligi aniqlandi. Bilyard musobaqalari davom etmoqda. Do'stini massajga olib borgan do'stmi yoki dushman? Profilaktika inspektori muhrlagan salondan 3 nafar qiz chiqdi. Ko'ngilochar maskandagi ko'ngilsiz holat. Tim-tim uskunalari fosh qilindi. Fohishalikka yollovchi guruh qo'lga tushdi. Qayta jinoyatlarning oldi olindi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xalqimizda boshinga qilich kelsa ham rost gapir degan gap bor. To'g'rilikning belgisi bo'lgan haqiqatni aytish ayrim kimsalar uchun noyob fazilatga aylanib borayotgani yaxshilik belgisi emas, chunki yolg'onning umri qisqa. U vaqtinchalik chora bo'lishi mumkin, biroq vaziyatdan chiqishning imkoniyati emas. Ishlarda kim liplayapti? Ishchilarim. Qadirovat, zakatovka qo'yapti. Ishchilaringiz qanday chiqadi? Xo'jayiningiz kelib ochadimi ishchilarni yana? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, patrul post xizmati, milliy gvardiya xodimlari bilan o'tkazilgan navbatdagi reyd davomida tungi klubda mijozlar borligi haqidagi xabarga asosan borilganida qorovulman degan erkak bilan yuqoridagi suhbat bo'lib o'tdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, telefon orqali kalit so'rash bahonasida ichkaridagi odamiga reyd haqida xabar berdi. Yolg'on hech qachon haqiqat bo'lib qolmaydi, biroq chalkashlik ikkinchisini yetaklab kelaveradi. Natijada yolg'onchi o'zi bilmagan holda botqoqqa botib boraveradi. Kaltini olib keladi xolis xo'jayin. Ichida odam bormi? Odam yo'q deyapman. Sizga olib keladi xolis kaltini. Qarda o'zimizni qimirlamasa kerak. Shamol bo'ladi-yu. Ha, to'g'ri. Bo'ron, to'fon. Rahbar eshikni qulflab, qorovulini ko'chada qoldirishi, ishchilarni ichkariga qamab qo'yishi kulguli va mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Biz turmaymiz ki bitti, ertelep geçen, başka işimiz ama var. Kesin hocayım, şöyle hocayım. Kança da kilo hocayım? İlk kadar baskı var. 5 minut, 10 minut, yarım saat, 1 saat. 10 minut uzak. 10 minut kitabı. Doldur kitabı 10 minut. Yarım soat o'tsa da rahbardan ham, kalitdan ham darak bo'lmadi. Eshikni yana taqillatishga to'g'ri keldi. Hozir ichkarida mazasi yo'q qolsa nima qilasiz bitta xodimni, bitta odamni kelyapti. Shu vaqtga qadar ichkaridagi sheriklari bilan telefon orqali aloqa qilib turgani shu yerda ma'lum bo'ldi. Har eshik taqillaganida qorovulga telefon bo'layotgan edi. Xoinahoy reyd o'tkazayotganlar ketdimi degan savol berilgan ichkaridan. U esa tashqaridagi vaziyat haqida axborot berib turgan. Qorovulning telefoni olib qo'yilib, o'zi avtobusga olib chiqib qo'yilgandan so'ng aloqa tugadi va eshik ochildi. Kalit topib qo'ygan ekan, o'shanga qo'yib bekitib qo'ygan ekan, o'zim topib chiqdim.
Eshik ochgan bola ham yolg'on gapirdi. Klubga kirishda parda to'silgan oyna oldida mijozlar o'tiribdi. Shuncha vaqt tashqarida bo'layotgan eshikni ochishga urinishga ular befarq qarab turgani ham ta'ajjublanarli. Stollar tozalangan, faqat idishlar turibdi. Uyiga ketishga chog'langanlar ham noqonuniy ravishda ustidan qulflanib, ushlab turilgan. Kalyan yo'q deya javob qilgan kassir ham oyna etak bilan yopmoqchi bo'ldi. Chunki zal bo'ylab chilimning ayqash, uyqash hidi tutib ketgan. Uning tutunini so'rab olishga muvaffaq bo'lingan bo'lishi mumkin, lekin hidi qolgan. Demak, o'zi ham bor. İş yürütücü oldin ham reydda kalyan aniqlangani uchun chilimni yig'ishtirib yuborganiga karantin guruhidagilarni ishontirmoqchi bo'ldi. Yolg'on gapirib, guruh a'zolarining qo'ynini puch yong'oqqa to'ldiramiz deganlarning mis chiqib qoldi. O'chmagan kalyanlar. Qizil yotibdi kalyan. Karantin, sanitariya gigiyena talablaridan tashqari yong'in xavfsizlik qoidalari buzilgan tungi klubda ishchi xizmatchilari bilan hisoblanganda 50 nafar chog'li odamni qamab o'tirish va mas'uliyatni unutib, davlat xizmatchilariga yolg'on ma'lumot berish javobgarlikni oshirsa oshiradiki, yengillashtirmaydi. Robot tumani, Buxoro ko'chasi 24-uyda joylashgan Floriya restoranida karantin qoidalarini qasdan buzgan holda chilim chekib, karantin qoidalarini qasdan buzayotganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy tartibda chora ko'riladi. Butun dunyoda karantin joriy etilishi munosabati bilan bu yil Yaponiyada o'tish kerak bo'lgan va bundan 7 yil muqaddam belgilangan yozgi olimpiada musobaqalari to'xtatildi. Ko'plab xalqaro musobaqalar, futbol turnirlari kechiktirildi. Bundan ko'zlangan maqsad insonlar salomatligini himoya qilish ekanligini dunyo ham jamiyati e'tirof etib turgan bir vaqtda ayrim kimsalar manfaat topish uchun bilyard o'yinlarini tashkil etib kelayotganligini qanday tushunish mumkin? Ogohlantirganmiz sizni profilaktika inspektori. Ishlamaslik to'g'risida. Ne ishlasin? Okey, ishlamayapti. Mana bu odamda kim bo'ldi? Qarang, eshitdim. Maxskamisan 45-chi sonli bayoni bor. 45-chi sonli bayonni yozgan to'xona, tungi klub, diskoteka, spa massaj salonlari, karaoke, bilyard zallari, chilim, kalyan va massaj kompyuter o'yinlar markazlari faoliyat taqiqlanadi. Bitta yozmagan o'rtog'i bilan o'ynasa bo'ladi. Yo'qki, anta o'yinisini olib kelib o'ynasa bo'ladi. Umuman o'ynash mumkin emas. Taqiqlangan. Ya, ishlamayapti deganda, ishlash mumkin emas. Prosta o'zimiz o'ynaymiz. Yo, o'zi o'ynasa ham bo'lmaydi. Mumkin emas, bu mumkin emas. Ertaga karantin tugagandan keyin bemalol xizmat ko'rsatiladigan bo'ladi. Hozir profilaktika inspektori keladi. Sizga protokol tuzib beradi, ma'muriy bayonnoma. Birinchi marta agar ogohlantirgan bo'lsa, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 194-chi moddasi bo'yicha xizmat qilasizlar, agar yo'q ogohlantirmagan bo'lsa 54 bo'yicha protokolni beradi. Ogohlantirishlarga qaramasdan karantin talablarini buzib faoliyatini davom ettirayotgan maskan rahbari, xizmatchilari ham niqobsiz, ijtimoiy masofa saqlamasdan bilyard o'yiniga ishqibozlik qilganlar ham ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Yunusobod tumani Zebuzar to'yxonasi yonida joylashgan bilyardxona tungi vaqtda karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzgan holda faoliyat olib borayotgan aniqlandi. Tushuntirish ishlari olib borilib, tegishli choralar ko'riladi.
Tana va ruhning sog'ligi eng katta baxt. Ikkisidan birida uchraydigan kamchilik ham ba'zi odamlarda tushkunlikka sabab bo'lishi mumkin. Biroq, barchasi o'tkinchi. Qanchadan qancha insonlar imkoniyati cheklangan bo'lsa-da, baxtini butun qilayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Ularning matonati, jasorati yetti muchasi sog'lomlar uchun ibrat bo'lishi kerak. Spa, massaj salonlari sog'likni tiklash, mustahkamlashga xizmat qiladi. Lekin pandemiya sharoitida xavfsizlik nuqtai nazaridan ularning faoliyati vaqtincha to'xtatilganidan barchaning xabari bor. Shunga qaramasdan manfaatini o'ylab faoliyatini davom ettirayotgan spa va massaj salonlari haqida ko'p gapirilmoqda. Shundaylardan biri Murobod tumanida fosh etildi. Sog'ligini o'ylagan inson bugun odamlar bilan imkon qadar kamroq muloqotda bo'lishga harakat qiladi. Ehtiyoj yuzasidan bo'lganida o'z xavfsizlik choralarini ko'radi. Lekin mana bu yoshlarga massajning zaruriyati bo'lmasa-da, qiziqish yoki do'stining qistovi bilan sog'ligini xatarga qo'ygani yomon. Ha, massaj necha pulga oldingiz? O'rtog'im to'ladi, o'rtog'im ko'rsatdi. O'rtog'ingiz to'ladi? Ha, o'rtog'im. Ha, o'rtog'im to'ladi. Massaj yoki boshqa uqalash muolajalarini mutaxassis bajarishi lozim. Bu qizlar esa shunchaki tirikchilik uchun yollangan. Virus xavfi yuqori bo'lib turgan davrda bunday maskanlardan boshqa kasalliklarni orttirib ketish ham hech gap emas. Chunki asab tolalarini noto'g'ri uqalash ham asorat berishi mumkin. O'zini ish yurituvchi deb tanishtirgan odamdan karantin talablaridan xabari bor yo'qligi haqida so'ralganida o'zini boshqa olam vakili deb tutdi. Xabaringiz bormi? Maxsusdan 45-chi soli bayonnomasi bo'yicha ogohlantirganmisiz? Hech kim ogohlantirmaganmi? Yo'q. 300 kun kelmadim bu yerga? Yo'q, 300 kun. Hozir mana shu pandemiya paytida sharoit yaratib beryapsiz, to'g'rimi? Kasal bo'lishga fuqarolar. Mana men hozir buni hozir massaj qiladi. Undan keyin keladi, boshqasi massaj qiladi. Undan bunga yuqtiradi. Bundan unga yuqtiradi. Bugun tekshirilganmisiz sizdan? Ijida, taklif. Qizlar ishdan ishlayotgan hozir ana qotgan massaj qot kela, koronavirusga bugun mana o'tib keldi. Hech qanaqa kasallik yo'q degan spravkangiz bormi? Yo'q, kelayotgan klientlaringiz bor. Qayerdan bilasiz kasal kasal emasligini? Ne bo'lmasam ben tutan ana kadar gidiyorsam bir de işlerden ana. Bir de işim hoş geldi. Masız gibi uzun uzun etmeyeyim ama değişkin kufla koç gibi tatlıyor ne kadar cinayet yani. Oradan ko'p o'tmasdan bu odam o'zini hech kim emasligini bildirib, boshqasini maskan boshlig'i deb tanishtirdi. Qasvaringlar rahbarsizlar. Sizmisizmi? Yo'q, men namus rahbarim. Firmaning rahbari. Firma rahbarisizmi? Ha? Men qarorman do'stingiz. Siz kim bo'lasiz? Men hech kim emasman. Deydi nima qilasiz? Buni firma rahbarligini qayerdan bilasiz? Siz organizmni qo'yib qo'ygansiz, to'g'rimi? Ha. Shunaqa ham? Siz javob berasiz. Qog'ozdagi direktorda bu, to'g'rimi? Siz rahbar mı bu rahbar mı? Şimdi rahbar. Siz? Ben hiç kimmezsin. Hiç kimmezsin? Evet. Huquqbuzarlik, maxsus komissiya talablarini bajarmaslik va boshqa qoidalarga amal qilmaslik yuzasidan javobgarlik tayinlanadi. Shuningdek, haqiqiy boshliq kim, o'zini ish yurituvchi deya tanishtirgan odamning maqsadi nima ekanligiga ham oydinlik kiritiladi. Divino nomli go'zallik saloni nomi ostidagi spa saloni faoliyat olib borayotgani aniqlandi. Hozirda birlamchi hujjatlar to'planib, birlamchi hujjatlar yig'ildi va ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Toshkent shahar Chilonzor tumani 7-chi mavzesidagi yashash xonadonlarining biri spa saloniga aylantirilib, faoliyat ko'rsatayotganligi uchun profilaktika inspektori tomonidan ogohlantirish berilgan. Lekin shunga qaramasdan salonda mijozlarni qabul qilish davom ettirilgan. Ma'muriy tartibdagi choralar ham natija bermagach, uni muhrlashga to'g'ri kelgan. Karantin guruhi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirida muhrlangan spa salonini ochib, foydalanib kelinayotganligi aniqlandi. Guruh salonga kirib o'rganganida, uning ichida 3 nafar qizlar borligi ma'lum bo'ldi.
Nimaga bu yerda ochdingiz? Peshatlab ketilgan joyi. Profilaktik inspektori eshiklarni peshatlab, faoliyatingizni to'xtatib qo'ygan, to'g'rimi? Ha. Nimaga ochdingiz? Karantin paytida mumkin emas ishdi, spa salonida ishlashi. Kamera. To'g'rimi? Ogohlantirib ketganmi? Hududiy uchastkaga ogohlantirish berganmi? To'g'rimi? Peshatlab ketilgan, davlat tomonidan muhrlangan, muhr bosilgan joyni nima ochdingiz? Ochilgani bizni xabar yo'q. Yo'q, nimaga bu joyni ochdingiz? Joyning egasimisiz? Yo'q, biz egasimiz. Nima qilasiz? Biz shu yerda yotuvdik. Nimaga? Nimaga? Shu yerda ishlaymiz biz. Yetti ishlaysizmi? Qanchadan beri ishlaysizmi? Nima ish qilasizlar bu yerda? Biz mana shu uxlayotuvdik, uyga bormasdan shu yerda yotuvdik, prosta. Nima yuzingiz bekitasiz unda? Ayb ish qilgan bo'lmasangiz. Nega unda kameraga olasiz? Nimaga olmaysiz? Ochizingni. Nima qilyapsan sen bu yerda? Xo'p, nima qilasizlar bu? Eshikni ochmayapsizlar. O'zingizlar taqlab deylar-ku, biz nima ishlamadik-ku? Nima ochmayapmiz-ku? Xo'p, ishlamagan bo'lsangiz nimaga ochdingiz bu joyni? Pechatlab ketilgan barcha. Shu yerda yotuvdik, bu qizni boradigan joyim yo'q. Profilaktik inspektori muhrlab ketgan joyi, nimaga ochdingiz bu? Xo'p, men ochmadim, bu ochmagan. Kim ochdi? Abzo ochmagan. Kim ochdi? Oddiy odamiz. Kim qana kim kalit kimdi? Kalit kimdi? Boshlamas. Kim boshladingiz? Qanday boshladingiz? Ha? Men boshlamasman, o'xshamanmi boshlaysiz? Siz boshingiz o'xshamayapsiz, narsa so'rayapman. Masxarasiz, xabar. So'rayapman. Belgilangan tartib qoidalariga amal qilmagan, davlat idoralari vakillarining talablarini bajarmagan qizlar ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Ularning shaxsiga aniqlik kiritilib, chora ko'rish uchun hujjat rasmiylashtirildi. Bugungi tungi reydimiz davomida Chilonzor tumani 7-mavzi 45-inchi joylashgan spa salonida 3 nafar qiz profilaktik inspektori muhrlab qo'yilgan eshiklarini ochib, ichkarida faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan vaqtida aniqlanib, ularni Chilonzor tumani ichki ishlar bo'limiga olib kelib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Chilonzor tumani Muqimiy ko'chasida o'tkazilgan reydlarda ham maxsus komissiyaning vaqtinchalik chora tadbirlarini bajarmayotgan ko'ngilochar maskan fosh etildi. Chilimning tutunidan ko'z ochishadigan maskanda o'tirganlar ham, ularga xizmat ko'rsatayotganlar ham karantin talablariga amal qilmayapti. Kimdir spirtli ichimlik iste'mol qilmoqda, boshqalari karta o'ynash, chilim chekish, kompyuter o'ynash bilan ovora. Maskanda bo'lgan barcha fuqarolar ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Reytimiz davomida Muqimiy ko'chasida joylashgan Solo PlayStation'ın ish faoliyatini davom ettirayotganini, yurgizayotganini aniqladik. Ichkaridagi fuqarolarning hammasini Chilonzor tumani ichki ishlar bo'limiga olib kelib, hujjatlar rasmiylashtirilib, tegishli choralar ko'rilmoqda. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining xabar berishicha, joriy yilning 10-oktyabr kuni Sharof Rashidov tumani Saraylik mahallasi Buyuk Ipak yo'li ko'chasidagi xonalardan birida paxtani chigitdan ajratishga mo'ljallangan tim-tim uskunasi to'liq quvvat bilan ishlayotgani aniqlandi. Holat yuzasidan ichki ishlar xodimlari xonadonni ko'zdan kechirishi davomida yordamchi xo'jalik hududida mehnat va yong'in xavfsizligi talablariga javob bermasligi, antisanitar holatdaligi ma'lum bo'ldi. Xonadonda 200 kg chigitdan ajralmagan paxta hamda paxtani chigitdan ajratishga moslashgan uskuna borligi aniqlandi. Bundan tashqari Istiqlol ko'chasidagi xonadonlardan birida yashovchi fuqaroning yashash uyi va yordamchi xo'jaliklari ko'zdan kechirilganda, hovlisida 750 kg paxta xom ashyosini noqonuniy ravishda saqlab kelayotganligi aniqlanib, hujjatlashtirib olindi va mas'ul idoralarga topshirildi. 14-oktyabr kuni xuddi shu ko'chadagi xonadonlardan birida yashovchi fuqaro tomonidan noqonuniy yo'l bilan tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yganligi aniqlanib, tezkor tadbir o'tkazildi. Yashash uyi va yordamchi xo'jaligi ko'zdan kechirilganda, qo'shimcha binoga qo'lbola juvoz uskunasini o'rnatib, paxta yog'i ishlab chiqarayotganligi aniqlandi. Fuqarodan daliliy ashyo sifatida 446 kg kunjara, 340 litr paxta yog'i va 130 kg chigit mahsuloti hujjatlashtirib olindi. Faoliyatini qonuniy yo'lga qo'ymagani u yoqda tursin, hatto sanitariya va xavfsizlik qoidalariga amal qilmaganini tan olib turgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor ishlab chiqargan paxta yog'ini bozor da pullab
kelgan. Ba'zilarning xayoliga bittagina juvoz ekan-ku degan fikr kelishi mumkin, ammo shunday sharoitda tayyorlangan bir nechta kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan yog'ni kim ham oila a'zolari yoki yaqinlariga ravo ko'radi deysiz? Kim bilsin, balki bilmasdan iste'mol ham qilib yurgandirmiz. Holat yuzasidan Sharof Rashidov tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax shahrining Xalqobod mahallasida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaroning odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etganligi aniqlandi. Jizzaxlik ayol ijtimoiy tarmoqlar, xususan Instagramda profil ochib, u orqali Jizzax, Samarqand, Buxoro va Farg'ona viloyatlarida yashovchi xotin-qizlarni aldab, Toshkent shahrida yashovchi sherigi orqali chet elga jo'natish bilan shug'ullanib kelgan. Ma'lum bo'lishicha, ayollarni Birlashgan Arab Amirliklari, Tailand va Malayziyadagi tungi klublar hamda fohishaxonalarga pullab kelishgan. Ayni vaqtda ayblanuvchi 20 nafar xotin-qizdan o'z maqsadi yo'lida foydalanganligi aniqlangan. Tailanddagi hamtovoqlarga sotilgan 9 nafar jabrlanuvchining ko'rsatmalari olingan bo'lib, chet tilini bilmaganliklari, xorij davlatlari qonunlaridan bexabarliklari, qaytishga pullari yo'qligi sabab ularning shartiga ko'nishga majbur bo'lishgan. Shuningdek, ayblanuvchi o'z o'ljalarining har biridan 8000 AQSh dollari miqdorida pul talab qilgan. Rozi bo'lmaganlarni mahalliy jinoyatchilarga topshirib yuborish bilan qo'rqitgan. Hozirda holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi ochilgan. Jizzax viloyati Zomin tumani Oqtepa mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Ulug'bek Eshimov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi, ya'ni qasddan badanga og'ir shikast yetkazish jinoyatini Xalqobod mahallasida yashovchi Shahzod Qudratov transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish jinoyatlarini sodir etishgan. Tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya guruhi nazoratida bo'lib, ushbu fuqarolarning jinoyatlari jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan sayyor tartibda ko'rib chiqildi. Mahkumlarning mehnatga halol munosabatda bo'lgani, ish va yashash joylaridagi murabbiylari hamda mahalla faollari tomonidan ijobiy tavsiflangani inobatga olinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatidan oldin shartli ravishda ozod etildi. Axloq tutasichlari xodimlarini sa'y-harakatlari bilan maslahatlari bilan to'g'ri yo'l yurib, ichki ishlar xodimlari maslahatlari bilan bugun sayyor sudda jazomizni yengil turiga, ya'ni muddatdan oldin ozodlikka chiqardi. Bunga oldin birinchi o'rinda muhtaram prezidentimizga tashakkur aytmoqchiman. Ichki ishlar xodimlariga o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Va shu axloq tuzatish ishlar jazon muddat o'tayotgan paytimda to'g'ri yo'l ko'rsatib, to'g'ri maslahat berdi shu yigitlar. Axloq tuzatish ishlaridagi mahkumlarga mani maslahatim to'g'ri yurib, to'g'ri qonun qoidani buzmay yursa, mana shu muddatdan oldin chiqar ekananmi? Zomin tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi tomonidan 7 nafar mahkumlarni muddatdan shartli ravishda ozod qilish yuzasidan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Bunda hamma 7 nafar mahkumlar ham shu muddatidan shartli ravishda ozod etildi. Bundan tashqari shu sayyor sudga taklif qilingan, jazo o'tayotgan probatsiya guruhida jazo o'tayotgan mahkumlarga ham o'sha jazo o'tash tartib qoidalariga to'liq amal qilib, o'qishga o'shga halol munosabatda bo'lgan mahkumlarni o'sha muddatdan shartli ravishda ozod qilish bo'yicha tushunchalar berildi. Sayyor sud davomida nazoratdagi mahkumlarga amaldagi qonunlarga qat'iy amal qilish, jazoni o'tashga oid tartiblarga bo'ysunish bo'yicha tushunchalar berildi. O'tkazilayotgan profilaktik tadbirlar natijasida joriy yilning o'tgan davrida birorta ham qayta jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi. Ko'rsatganlarimiz hayotiy voqeliklardan iborat. Ko'ngilsizlikka duch kelib yoki ehtiyotsizlik bilan uning ishtirokchisiga aylanib qolishingizni istamaymiz. O'zingizni, yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Havola qilganlarimizdan xulosa yasang. Karantin talablarini buzib, infeksiya tarqalishiga sababchi bo'lib qolmang. Dasturlarimizni kuzatib boring. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.